Hammaga assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun kunga kelib, eng ommabop musiqa bu albatta rep. Bugun sizlarga o'sha eng ommabop musiqa yo'nalishida yorqin ijodlari porlayotgan insonlar hayoti va yillik daromad haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Это хип-хоп для тебя, брат. Donald Glover, ya'ni Childish Gambino taxallusi bilan ijod qiluvchi amerikalik rapper. U bugun kunda dunyoda anchagina auditoriya yig'ib olgan va shou-biznesda anchagina faol ijodkordir. Gambino rapperlikdan tashqari ko'pgina animatsiyalar qahramoni va aktyordir. Ya'ni dublyaj sohasida ham o'zini yaxshigina sinab ko'rgan va ko'pgina kichik serial va kinolarda rol ham o'ynab ulgurgan. Uning Awaken My Love albomi unga anchagina foyda keltirgan va yetarlicha cho'qqilarni egallagan. Uning yil so'ngidagi daromadi 35 million dollarni tashkil etadi. Dokuzinchi o'rinda esa mumble rapining asoschilaridan bo'lgan Migos. Migos Amerikaning Georgia shtatida tug'ilgan va hozirgi kunda rep olamida anchagina mashhurlikka erishgan. Uning 2017-yildagi shuhratini muxlislari juda yaxshi bilishadi. Kultura albomi unga yilning eng yaxshi rep albomi unvonini olib bergan va Kultura 2 mixtape albomi va Kultura 3 lar unchalik ham omadli bo'lmagan bo'lsa ham Migosning shou-biznesdagi ishlari joyida. 2019-yilning oxirida Migosning sof foydasi 36 million dollarni tashkil etadi. Kendrick Lamar. Bu yigitni Dr. Dre'ning muxlislari yaxshi tanishadi. Ya'ni Dr. Dre'ning eng oxirgi shogirdi Kendrick. Bugungi kunda Amerika va butun dunyo bo'ylab anchagina muxlislarga ega. Uning eng mashhur albomlaridan biri Damn. Unga anchagina shon-shuhrat keltirgan. Dr. Dre'ning shogirdi Kendrick Lamar rep yo'nalishida o'z yo'lini allaqachon topib ulgurgan. Va shu bilan birga uning ishlari ham bir muncha yaxshi. U 2019-yilda 38,5 million dollar ishlagan degan ma'lumot bor va yilning oxirida 58 million dollar sof foyda qilgan degan norasmiy ma'lumotga egamiz. Khaled Muhammad Khaled, ya'ni DJ Khaledniki bilan hammaga tanish bo'lgan ijodkor. Uning show biznes olamidagi ishlari ancha yaxshi. U amerikalik rapper va prodyuser va DJ va albatta 99 James nomli radio stansiyasi DJ Khaledga tegishli. Va Khaled Terror Squad rap guruhining a'zosi bo'lgan. Ko'p yillardan beri barchaga tanish bo'lgan DJ Khaled millati arab bo'lib, anchagina ijod qilgan. O'tgan yilda uning albomi, ya'ni Father of Assad, ya'ni Assadning otasi nomli albomi unga yaxshi foyda keltirgan. Billboard cho'qqilariga erishgan va 40 million dollar yil oxirida foyda qilgan. Eminem. Bu nickni tanimaydigan inson kam bo'lsa kerak. Eminemni hattoki o'zimizni ota-onalarimiz ham bilishadi. Boshqa rapperlar biznes orqali boylik to'plashgan bo'lsa, faqatgina Eminem album qo'shiqlarini sotish bilan boyigan. Gangsta rap va lirika, double time va fast flow yo'nalishidagi treklari bilan butun dunyoga mashhur bo'lgan Eminem rap qiroli deb tan olinganiga qaramasdan, boylik to'plash bo'yicha qirol emas. Uning Kamikadze albomi unga oxirgi yillarda yaxshi foyda keltirgan. Uning yillik foydasi 50 million dollar. Travis Scott. Ochig'ini aytsak, bu top 10 taligimizda mumble rapperlarni ko'p uchratamiz. Yana bir mumble rapperi Travis Scott 58 million dollar bilan 5-chi o'rinda. Oxirgi 3 yilda ijodda ancha yuksalgan va o'zining Good Music labelini ham tuzgan va ijodda Kanye West, Kendrick Lamar, Drake kabi mashhur ijodkorlar bilan birga ishlagan va Astro World albomi unga ancha shon-shuhrat keltirgan va o'zining bir qancha albomlari bilan muxlislarning e'tiborini qozonishga ulgurgan. Travis Scott bugungi kunda porno aktrisasi bilan ishqiy munosabatda. Jean John Combs yoki oddigina PDD old school davrining muxlislari bu ijodkor haqida yaxshi bilishadi. PDD rapdan ko'ra biznes sohasida ishlari ancha yaxshi. Alkogol biznesi bilan shug'ullanuvchi PDD top 10 taligimizning eng yuqori o'rinlaridan joy oldi va bir qancha yil oldin u birinchi o'rinda ham bo'lgan. Rap olamida anchagina hurmatga ega bo'lishiga sabab u old school erasi davrlarini ham ko'rgan.
uning yillik foydasi deb 70 million dollar degan ma'lumotga egamiz hozircha. Va albatta Didi o'zining bir qancha biznesda brendlarga ega inson. 3-chi o'rin. Kanadalik dunyoga mashhur rapper Instagramdagi 100 tadan bitta foydalanuvchi Kiki challenge'da qatnashgan bo'lsa ajab emas. Kiki ashulasi bilan ko'pchilik tanish bo'lgan Drake rep olamida bugungi kunda anchagina mashhur insondir. O'zini ijodini Lil Wayne'ning Young Money labelidan boshlagan bu yigit bugungi kunga kelib Rihanna, Jennifer Lopez kabi dunyoga mashhur qo'shiqchilar bilan birga ijod ham qilgan. Drake bugungi kunda Avio label asoschisi, Toronto Raptors basketbol jamoasi egasi hisoblanadi. Uning oxirgi yildagi foydasi 75 million dollar. Ikkinchi o'rinda Jay-Z. Bu rapper ancha yillar davomida birinchi o'rinda turgan va yillar davomida bu o'rinni hech kimga bermay kelayotgan edi. Jay-Z anchagina shon-shuhratga va repda yaxshigina hurmatga erishgan inson va bugungi kunda Rockefeller Records egasi Jay-Z bo'lib, pop qo'shiqchisi Beyoncéga uylangan. Rapper oxirgi yilda 81 million dollar foyda ko'rgan haqida ma'lumot bor. Birinchi o'rinda Kanye West. Amerika Qo'shma Shtatlarining Chicago'sida tug'ilgan rapper 150 million dollar bilan birinchi o'rinni egallab turibdi. Rap o'yinida chinakam burilish yasagan, rap stiliga avtotunni birinchi bo'lib olib kirgan beatmaker, prodyuser va rapper Kanye West bugun birinchi o'rinni egallab turibdi. Kanye Westning albomlari o'z davrida chinakam bomba bo'lgan va unga chinakam shon-shuhrat keltirgan. Biroq Kanye Yeezy brendidan 1.5 milliard dollar foyda qilgani haqida ma'lumot bor. Demak, uni milliarder desak ham bo'ladi. Michael Jordan bilan hamkorlikda krossovka biznesiga ham ega Kanye West. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim mana shulardan iborat edi. Agar siz ham shunday pul va boylik to'plashni xohlasangiz, yaxshi niyat qilib bizga like bosing va